Poytaxtimiz Toshkent shahar ko'chalarida transport vositalarining tartib bilan harakatlanishini ta'minlovchi eskirgan yo'l yotiq chiziqlarini yangilash bo'yicha ishlar jadallik bilan olib borilmoqda. Mazkur ishlar jarayonida tasmalar bo'yicha harakatlanish yo'nalishini ko'rsatuvchi 118 yo'l yotiq chiziqlari ham chizib chiqilmoqda. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, mazkur 118 raqam bilan belgilangan yo'l yotiq chizig'i 581 yoki 582 axborot ko'rsatkich belgilari bilan birgalikda yoki alohida mustaqil ravishda ham qo'llanilishi mumkin. Mazkur yo'l yotiq chizig'i aynan qaysidir kesishmaga emas, balki butun bir chorrahaga tatbiq etiladi. Yaqin kunlarda e'tibor bergan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda poytaxtimizdagi Shahrisabz hamda Mustaqillik shoh ko'chalari kesishmasi, ya'ni ko'pchilikka Detski mir nomi bilan tanish bo'lgan chorrahada harakatlanish tartibi bo'yicha video izoh tarqalgandi. Harakatlanish to'g'riga yoki o'ngga degan belgining ta'sirini bilib olinglar. Men hozir o'ng tomon yursam, Maksim Gorki chap tomon skiver, mana qaranglar, chapga burilyapman men. Chunki belgi birinchi qatnov qismini kesmay ta'sir qilyapti, o'sha kengisidan ta'sirini yo'qotadi. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, mazkur chorrahada 414 yuruvchi belgisi o'rnatilgan. Ushbu belgining ta'sir doirasi Mustaqillik shoh ko'chasidagi birinchi kesishmagacha taalluqli bo'ladi, ikkinchi kesishmada o'zining kuchini yo'qotadi. Lekin Shahrisabz ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelganingizda yo'lga chizilgan yo'l yotiq chizig'i 118 chiziqlari butun bir chorrahaga tatbiq etilganligi, uning ta'siri chorrahaga tegishli ekanligini inobatga oladigan bo'lsak, Westminster o'quv dargohi tomonidan harakatlanib kelib, Amir Temur xiyobon tomonga burilish taqiqlanadi. Sodda tarzda tushuntirib o'tadigan bo'lsak, tasmalar bo'yicha harakatlanish yo'nalishini ko'rsatuvchi mazkur 118 yo'l yotiq chizig'i yoki 581 582 axborot ko'rsatkich belgilarining ta'sir doirasi misol tariqasida 411 yoki 414 buyuruvchi belgilarining ta'sir doirasiga o'xshab, birinchi kesishmada tugab qolmaydi. Ularning ta'sir doirasi butun bir chorrahaga tatbiq etiladi va ta'sir qiladi.